Uchinchi pozitsiya avtomat. Uchinchi pozitsiya. Mana bu bir. Mana bobom o'zlari. Shu kishiga yozasizlar. Uchinchi pozitsiya avtomat. Mana Bitta qo'ylari olib прокладка. Ha? Bittamidi? Bir tomoni bo'ladi, ha, buyog'i bo'ladi. Buni yozib bo'lmaydi. Mana shu mashinga hozir shu katalizator mana video chiqdik, shuni qo'yib ko'rsatamiz, nasib bo'lsa. Inshaalloh. Katalizator tekshiramiz. O, Qarang. Подписка qilyapti, qarang. Bunisi qarang. Boshqacha pul beradi deysizda. Albatta, bugun bumerangda qaytadi. Hammasi qaytadi. Shuni olganda Mandan bo'lmasam boshqasidan qaytadi bunga. Bu kuni qarshi edi. bobo xafa. Bu Bu allaganlarda, bu buni allaganda mana bu katalizatorda boshqa joyga yuborganlarda ichini olib, ichiga truba qo'yib yubordilar mana. Bu videoya yasalish ko'rsatilgan. Mana bunisiga quyib ishlatib ko'rsatib berdik. Shularni bir ko'r.